Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiramiz. Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda bosh vazir Mercedes'i Bekobodda Damas bilan to'qnashib ketdi. Yaralanganlar kasalxonada. Chegarada 3 kun ushlab turilgan migrantlar tushgan 10 ta avtobus Qozog'istonga chiqarib yuborildi. Не надо на нас орать. Вызывайте, уже надоело здесь с детьми. В день одна машина, вы издеваетесь? Toshkentda qushxona qolmadi. Qurbonlik qilmoqchi bo'lganlar sarson. Tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling. Ozodlikda xabarlar. Xabarlar bilan studiyada Nargiza Abdullayeva. Assalomu alaykum. 20 avgust kuni ertalab soat 9:00 O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov o'tirgan Mercedes mashinasi Damas bilan to'qnashib ketdi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligidan olingan bu xabarni prokuratura rasmiysi tasdiqladi. Ozodlik gaplashgan voqea guvohlari va mahalliy rasmiylarga ko'ra, avariya oqibatida Damas haydovchisi va yo'lovchilardan biri o'rta darajadagi jarohat bilan Bekobod tuman kasalxonasining shoshilinch tez yordam bo'limiga yotqizilgan. Rasmiylarning aytishicha, yo'l harakati hodisasi sifatida ko'rilayotgan avariya tafsilotlarini EV prokuratura va DXX o'rganmoqda. Ozodlik bilan shaxsi ochiqlanmasligi sharti bilan gaplashgan O'zbekiston EVning yuqori lavozimli rasmiysi avariyaga uchragan mashina bosh vazirniki ekanini tasdiqlar ekan. Aripov tirik, voqea unga qarshi suiqasd emas, oddiy yo'l harakati hodisasi. Bu voqeaga oid hujjatlarning hammasini DXX odamlari oldi deydi. 10 sentyabrdan 30 sentyabrgacha O'zbekiston telefon tarmog'ida 7 raqamlidan 9 raqamli raqamlash tizimiga o'tish bo'yicha ishlar amalga oshiriladi deb xabar qildi O'zbektelekom kompaniyasining matbuot xizmati. Avvalroq 9 raqamli raqamlash tizimiga o'tish to'g'risidagi qaror shaharlararo raqamlarni terish jarayonini soddalashtirish uchun qabul qilinganini ma'lum qilishgan edi. Endilikda Toshkentdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilish uchun shahar kodi 71 ham terilishi kerak. Maktablarda yangi o'quv yili 5 sentyabrdan boshlanadi. Bu haqda Xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatov Facebook sahifasida ma'lum qildi. Vazirning aytishicha, prezidentning mustaqillik bayramini nishonlash to'g'risidagi farmoniga asosan mana shunday qaror qabul qilingan. Avvalroq prezident Shavkat Mirziyoyev farmoni bilan 31 avgustdan 4 sentyabrga qadar dam olish kunlari e'lon qilinganligi aytilgan edi. Rasmiy Qobul Afg'oniston hukumatiga qarashli kuchlar Qunduz viloyati Taliban harakati jangarilari garovga olingan 149 kishi ozod qilinganini bildirdi. Afg'onistonning Qunduz viloyatida toliblar 3 avtobusning 100 dan ortiq yo'lovchisini, jumladan ayollar va yosh bolalarni garovga olgani to'g'risida oldinroq mamlakat rasmiylari xabar qilgan edi. Prezident Ashraf G'ani Qurbon hayiti bayrami munosabati bilan toliblarni o't ochishni to'xtatishga chaqirdi. Qo'shni Tahor viloyati politsiyasi qo'mondoni Abdulrahmon Oqtosh yo'lovchilar Badaxshon va Qor viloyatlardan ekanligini, ular poytaxt Qobulga kelayotgan bo'lganini aytgan. Eron neft vaziri Bijan Zanganeh Fransiyaning yirik neft va gaz shirkati Total mamlakatni rasman tark etganini bildirdi. Tehronga qarshi sanksiya joriy qilib kelayotgan Amerika Qo'shma Shtatlari Erondagi faoliyatini to'xtatmagan har qanday shirkatga qarshi chora ko'rilishini aytib kelgandi. Zanganeh Total Janubiy Pars loyihasi bo'yicha shartnomadan rasman chiqqanini bildirdi. Joriy yilning may oyida Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump Washington Tehron yadroviy dasturi bo'yicha Eron va jahonning qudratli davlatlari o'rtasida 2015-yil imzolangan kelishuvdan chiqishini va Tehronga qarshi sanksiyalar qayta joriy qilinishini e'lon qildi. Avgust oyida Eronga qarshi sanksiyalarning birinchi raundi kuchga kirdi. 4 noyabrda neft eksporti va bank sohasiga qarashli sanksiyalar kuchga kiradi. Pokistonning 21 a'zoli vazirlar mahkamasi qasamyod keltirdi. Bundan bir kun oldin sobiq kriket sport yulduzi Imron Xon mamlakatning yangi bosh vaziri sifatida qasamyod keltirgan edi. 20 avgust kuni mamlakat prezidenti Mamnun Husayn Islomobodda 16 nafar federal vazirni qasamyodga keltirdi. Xon o'z hukumatiga yana 5 maslahatchini ham tayinlagan. Bosh vazir Imron Xon Pokistonni buyuk davlatga aylantirishini, istashini, qo'shni davlatlar bilan aloqalarni yaxshilashini hamda korrupsiyaga qarshi kurashishini aytdi. Turkmaniston prezidenti sochiga oq oralagan holda jamoatchilik oldida ko'rinish bergandan so'ng Ashxoboddagi sartaroshxonalarda erkaklarning sochini bo'yash taqiqlandi. Bundan tashqari yigitlarning sochlarini turli naqshlar va hoshiyalar bilan bezab, prichoska qilishga ham bundan buyon yo'l qo'yilmaydigan bo'ldi. Bu borada Ozodlik radiosi Turkman xizmati Ashxoboddagi sartaroshlarga tayangan holda xabar berdi. Biroq bunday taqiq borligi rasman ma'lum qilinmagan. Prezident Gurbanguli Berdimuhamedovning o'zi sochini muntazam bo'yab yurishi aytiladi. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida.
Ozod video. Bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb-sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Kunning muhim voqeasi. Bosh vazir Mercedes-i Bekobodda Damas bilan to'qnashib ketdi. Yaralanganlar kasalxonada. Tafsilotlar bilan Nargiza Abdullayeva. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligidagi yuqori lavozimli rasmiyning ozodlikka norasmiy tarzda bildirishicha, 20-avgust kuni tongi soat 9:00 O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov o'tirgan Mercedes rusumli qora mashina Damas rusumli mashina bilan to'qnashib ketgan. Ozodlikka bu voqea haqida xabar bergan Bekobodlik haydovchilardan birining aytishicha, voqea ertalab 9:10 Bekobod shahriga kiraverishdagi 2 kilometrcha masofada sodir bo'lgan. Men 120-larda ketayotgan edim. Yonimdan qora jip uchib ketdi. Kamida 150 edi tezligi. Ozgina o'tib Damasni urvordi. Damas uchib ketdi, deydi Ozodlikka xabar yollagan voqeaning bevosita guvohi. Uning aytishicha voqea joyi darhol o'rab olingan va guvohlarning avariyani video yoki suratga olishga imkoni ham yo'q, ruxsat ham berilmagan. Ayni avariya joydan ertalabki soat 10:00 atrofida o'tgan boshqa bir bekobodlikning aytishicha, qora Mercedes'ni davlat raqami olib qo'yilgan va voqea joyi kamazlar bilan o'rab to'sib qo'yilgan. Vazirni mashinasini kamazlar bilan o'rab qo'yishgan. Damas yo'lning o'rtasida dumalab yotibdi. Qonni ko'rmadim, lekin Damas ahvoli ichida odam tirik qolmaydigan darajada yomon edi. Mercedes'ning ahvoli ham juda ham yomon edi, deydi shaxsi ochiqlashini istamagan bekobodlik haydovchilardan yana biri. Bekobod shahar va tuman ichki ishlar bo'limi rasmiylari Ozodlik bilan suhbatda bosh vazir o'tirgan Mercedes rusumli mashinaning Damas bilan to'qnashishini tasdiqladi. Voqeani hozir tuman RVD'si prokuratura bilan o'rganmoqda. Jarohatlanganlar tuman markaziy kasalxonasiga olib ketilgan, deydi Bekobod militsiyasining Ozodlik bog'langan rasmiylari. Ozodlik bilan shaxsi ochiqlanmasligi sharti bilan gaplashgan O'zbekiston EVning yuqori lavozimli rasmiysi avariyaga uchragan mashina bosh vazirniki ekanini tasdiqladi. Aripov tirik, voqea unga qarshi suiqasd emas, oddiy yo'l harakati hodisasi. Bu voqeaga oid hujjatlarning hammasini DXX raisi Ixtiyor Abdullayevning odamlari oldi, deydi EV mulozimi. 20-avgust kuni Ozodlik bog'langan Bekobod tumani markaziy kasalxonalari mulozimlari bosh vazir mashinasi bilan to'qnashgan Damas haydovchisi va yo'lovchilarining kasalxonada ekanini tasdiqlashdi. Bittasining yelkasi singan, ikkinchisi boshidan jarohat olgan. Ahvollari uncha og'ir emas. Jiptigilarni bizga olib kelishmadi. Shunga ularning ahvolini bilmayman, deydi jarohatlanganlarni bevosita qabul qilgan tibbiyot xodimlaridan biri. Ozodlik voqea tafsilotlarini o'rganayotgan paytda Gazeta.uz nashrida paydo bo'lgan qisqa xabarga ko'ra, avariya oqibatida bosh vazirning o'zi ham yengil tan jarohati bilan kasalxonaga olib kelingan. Uning sog'lig'iga hech qanday tahdid yo'q. Ayni xabarda bosh vazir bilan bitta mashinada bo'lgan yana bir odamning ham jarohat olgani aytiladi. Kun.uz nashrining yozishicha, bosh vazir yonida bo'lgan va jarohat olgan shaxs uning o'rinbosari, O'zbek neft gaz kompaniyasi boshqaruvi raisi Alisher Sultonovdir. Ozodlikning voqea tafsilotlariga oid surishtiruviga O'zbekiston huquqni muhofaza qilish idorasidan bildirish yuborildi. Unga ko'ra, Damas rusumli avtomobil boshqaruvini yo'qotib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketganligi sababli to'qnashuv yuz bergan. Ikkala avtomobil haydovchilari tan jarohatlari olgan. Avtomobil yo'lovchilariga zarar yetmagan. Ozodlik hozircha bosh vazir mashinasi bilan avariyaga aynan Damas haydovchisining harakati sabab bo'lganini mustaqil manbalardan tasdiqlata olmadi. Ozodlik radiosi. O'zbekiston iqtisodiyot. Iyun oyidan buyon Toshkentda mavjud barcha 24 ta qushxonaning berkitilgani tufayli aholi orasida Qurbon bayrami arafasida jonliq so'yishda muammolar vujudga keldi. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. Ozodlik suhbatlashgan poytaxtliklar Qurbon bayrami arafasida chorva mollarini qushxonlarda emas, yo o'z uylariga qasoblarni taklif qilib yoki Toshkentning chekka mintaqalarida joylashgan zamonaviy qushxonlarda so'yishga majbur bo'layotganliklarini aytdi. Ularga ko'ra, bunday qiyinchiliklarning yuzaga kelishida shahardagi barcha qushxonlarning berkitilgani sabab bo'lgan. Bugun yaqinda berkitilgan Chuqursoydagi qushxonaga borganimda formalni qushxona ishlayapti, lekin gaplasak so'ydirib beramiz, oramizda qolsa deyishdi, dedi poytaxtliklardan biri. Yana bir poytaxtlik qurbonlik uchun sotib olgan qo'yini uyda so'yishga majbur bo'layotganini aytdi.
Toshkentlik qassoblardan biri shahardagi qushxonalar yopilgani, shahar chetida esa qushxona yetarli bo'lmagani uchun chorva mollarini yashirincha so'yish ko'payganini aytdi. Toshkent shahridagi ba'zi qushxonalar egalariga ko'ra, shahardagi barcha qushxonalar oxirgi 2 oy ichida birin-ketin berkitilgani ortidan yuzlab odam ishsiz qolgan. Shahar bo'yicha 400 ga yaqin odam ishsiz qoldi. Kimga murojaat qilinsa, biz bilmaymiz. Veterinariya biladi deb o'zidan soqit qilyapti. Veterinariya bo'lsa, o'zi bergan ruxsatnomani bekor qilib, korxonani avtomatlashtirish kerak deb yangi qonun qoida chiqargan. O'ylang, o'nlab qushxonada 3 kunda so'yiladigan mollarni 4 ta qushxonada so'yishsa qanaqa bardak bo'lishini, dedi Toshkentning eski shahar qismida joylashgan sobiq qushxona egasi. Yana bir qushxona egasining iddao qilishicha, aholini go'sht bilan ta'minlash sohasini monopoliyaga aylantirishni istagan kuchlar bor. Toshkent shahar veterinariya boshqarmasi mulozimi Ozodlik bilan suhbatda poytaxtdagi barcha 24 ta qushxona berkitilganini tasdiqladi. Uning ma'lum qilishicha, qushxonalarning berkitilishiga aholi noroziligi va zamonaviy talablar sabab bo'lgan. Ismi sir qolishini so'ragan mulozimning ma'lum qilishicha, 22-iyunda bosh vazir imzolagan protokol asosida huquq-tartibot organlari xodimlari Toshkent shahar ichida joylashgan barcha qushxonalarni berkitib tashlagan. Bizga hech qanaqa tushuntirish bergani yo'q. Shahardan tashqarida qurilsin, shaharda yo'q bo'lsin deyishyapti. Aholidan jalba tushgan, sassiq hid chiqadi deydi. Lekin bir ikkitasi aholi maskanlarida bo'lsa, qushxonalarning deyarli hammasi promzonalarda edi, dedi ismi sir qolishini so'ragan mulozim. Hozirda Toshkent bo'sag'alaridagi Bektemir, Sergeli va Nazarbek tumanlarida bir nechta zamonaviy qushxonalar ishga tushgan. Ozodlik radiosi. Mehnat muhojiri. Rossiyaning Omsk viloyatida 500 kishi Alxovka chegara nazorat postida 3 kun ushlab turilgan 10 ta avtobus Qozog'istonga o'tib oldi va yo'lini davom ettirmoqda. Avtobuslarda tojikistonlik va o'zbekistonlik mehnat migrantlari vataniga qaytayotgan edi. Tafsilotlar bilan Moskvadan men Umidbek. Novosibirsk, Tomsk, Krasnoyarskdan kelayotgan va Omsk viloyatining Alxovka chegara punktida shu yilning 17 avgustidan beri to'xtatib turilgan avtobuslar yo'lovchilari 20 avgust kuni Rossiya chegarasidan o'tib Qozog'iston ichkarisiga kirib ketdi. Bu xabarni ozodlikka tasdiqlagan Omsk viloyat boshqarma qo'mitasi rasmiy vakilasi Yekaterina Jdanova mehnat muhojirlari 20 avgust kuni Qozog'istonga chiqarib yuborilgani va ularni FSBning chegara xizmati shuncha kun to'xtatib turganini aytdi. Во многих средствах массовой информации мы вот сейчас тоже пытаемся разъяснить им ошибка, потому что у нас таможенного контроля там нет, в принципе. Biz bir necha kundan beri ommaviy axborot vositalariga yetkaza olmayapmizki, Alxovkada bojxona nazorati yo'q. 8 yildan buyon ikki davlat o'rtasida faqat chegara nazorat punkti qolgan. Men olgan ma'lumotga ko'ra, bugun chegarada ushlab turilgan avtobus yo'lovchilarining barchasini o'tkazib yuborishibdi, dedi Yekaterina Jdanova. Dar haqiqat, 2011 yildan buyon Rossiya va Qozog'iston o'rtasidagi Alxovka punktida joriy etilgan bojxona ittifoqi qoidalariga muvofiq bojxona nazorati olib tashlangan va u yerda faqat federal xavfsizlik xizmatiga qarashli chegara xizmati posti mavjud. 10 avtobusda o'z yurtlariga qaytayotgan 500 ga yaqin asosan o'zbek va tojik mehnat muhojirlarining Rossiya chegarasidan Qozog'istonga chiqarib yuborilganini, bu hodisani birinchi bo'lib yoritgan Total KZ axborot agentligi ham tasdiqladi. Yo'lovchilardan biri suratga olgan va YouTube'ga joylashtirilgan videorolikda bojxona post xodimlari ushlab turish avtorizatsiya bilan bog'liq ekanligini, avtobuslar tekshirilib, har kuni bittadan o'tkazilishini aytishgan. Вы основанию скажите, пожалуйста. Не надо на нас орать. Вызывайте, уже надоело здесь с детьми. Объясню, проходит авторизация. Ваши машины проверят, и вы поедете. В день а когда это? Машине, в день одна машина, да. Вы издеваетесь, да. Смотрите. Ну, потому что если вас всех запустить, вас вы не проедете. Автобустаги юлавчилар, улар орасты яш балали айоллар хамбар. Курбан хайтыгачи юларги етубаршини рейджакалып юлге чыккан. 3 kun chegarada qolgan yo'lovchilarning suv va oziq-ovqatlari tugagan, chunki yaqin atrofda do'konlar yo'q ekan.
savollarimizga javob berishmayapti. Faqat kutinglar deyishmoqda. Suv yo'q, ovqat yo'q. Bugun tushga qadar hech kim avtobusdan chiqishga ruxsat berishmadi. Mening avtobusimda yo'lovchilarning 17 nafari bolalardir. Ularning orasida emizikli bolalar ham bor, deb xabar bergan edi jurnalistlarga avtobuslardan birining haydovchisi Ablayxon Maqsud. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Ozodlikni tinglayapsiz, dasturimiz davomida. Tojikiston O'zbekistonga Sares ko'li suvidan foydalanishni taklif qildi. Homilasi mulozimlar topshirig'i bilan uyda yo'q qilingan 7-sinf o'quvchisini zo'rlaganlar ustidan sud boshlandi. Bu yil 2 million musulmon haj ziyoratiga boradi. Afg'oniston xavfsizlik kuchlari Taliban garovga olgan 149 tutqinni ozod qildi. Tafsilotlar uchun to'lqinlarimizda qoling. Ozodlikda kun davomida tinglayotganingiz xabarlar, lavhalarning qisqa va lo'nda mazmuni, yarim soatlik kundalik dastur Ozod podkastda. Ozod podkastni har kuni Toshkent vaqti bilan kechki soat 7 dan 7:30gacha, 9 dan 9:30gacha qisqa to'lqinlarda. iTunes va boshqa radio ilovalar, Aziyasat 3D, Hotbird 8 sun'iy yo'ldoshlarida hamda istalgan vaqtda Ozodlik sayti, Ozodlikning ijtimoiy tarmoqlaridagi sahifalarida tinglashingiz, yuklab olishingiz mumkin. Ozod podcast, muhim voqealarning kundalik qisqa va lo'nda tafsiloti. Ozodlik radiosi. Ijtimoiy hayot. Homilasi mulozimlar topshirig'i bilan uyda yo'q qilingan 7-sinf o'quvchisini zo'rlaganlar ustidan sud boshlandi. Abdulla Iskandar lavhasi. Homilasi mulozimlar topshirig'i bilan uyda yo'q qilingan 7-sinf o'quvchisini zo'rlagan va jinsiy aloqaga undaganlar ustidan 20 avgust kuni Beshariq tuman jinoyat ishlari sudida mahkama jarayoni boshlandi. O'zbekiston Bosh prokuraturasi mulozimining ozodlikka bildirishicha, Farg'ona viloyati Beshariq tumanida yashovchi g'araz va past niyatlarda moddiy naf ko'rish evaziga o'zining 14 yoshga to'lmagan voyaga yetmagan farzandini jinsiy aloqa qilishga undagan 39 yashar ayol sodir etgan jinoyat ishini sud ko'rib chiqmoqda. Prokuratura rasmiyiga ko'ra, sud jarayonida 23-36 yosh oralig'idagi 3 nafar oilali va bolali erkak 14 yoshga to'lmagan qizni zo'rlashda ayblanmoqda. Ozodlik tasarrufida nusxasi mavjud bo'lgan Farg'ona viloyat sud psixiatriya ekspertizasining xulosasiga ko'ra, bu 4 nafar ayblanuvchi o'zining harakatlarini tushunib qilgan va o'z harakatlarini boshqara olgan. Farg'ona viloyat jinoyat ishlari bo'yicha Beshariq tuman sudi vakilining ozodlikka bildirishicha, O'zbekiston Jinoyat kodeksining 118-moddasi va 131-moddasi, ya'ni qo'shmachilik qilish yoki fohishaxona saqlash jinoyatini sodir qilganlikda ayblanayotgan o'quvchi qizning 39 yashar onasiga nisbatan sud davomida tilxat ehtiyot chorasi qo'llanilmoqda. Insonparvarlik nuqtai nazaridan qo'shmachilikda ayblanayotgan sudlanuvchi sud majlisiga uydan kelib ketyapti. 118-modda, ya'ni nomusga tegish jinoyati bilan ayblangan 3 nafar yigitga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoq qo'llanmoqda. Jinoyat ishida voyaga yetmagan o'smir qiz figurant bo'lgani bois sud yopiq rejimda o'tmoqda, dedi sud vakili. Farg'ona viloyat prokurorining birinchi o'rinbosari imzolagan ayblov xulosasiga ko'ra, 3 shaxs 14 yoshga to'lmagan ojiz ahvoldagi shaxs nisbatan jinsiy ehtiyojini an'anaviy va noan'anaviy tarzda qo'rqitib qondirishda ayblanmoqda. Ozodlik o'tgan hafta Farg'ona viloyati Beshariq tumanidagi qishloqlardan biri maktabining 7-sinf o'quvchisining 5 oylik homilasini akusher doya mahalliy mulozimlar buyrug'i bilan uyida abort qilgani haqida yozgan edi. Ana shundan keyin Beshariq tuman hokimi homilasi tushirilgan o'smir qiz oilasiga borib moddiy yordam ko'rsatgan. Voqea sodir bo'lgan mahalla faolining ozodlikka aytishicha, zo'rlangan qiz oilasiga tuman hokimi 2 qop un, 2 baklashka yog' va 200 ming so'm pul yordami bergan. Shuningdek, tuman hokimi topshirig'i bilan bu oilaning 2 million 600 ming so'm miqdordagi elektrdan qarzi kechilgan. Shu kunda bu oilaning uyini tuman hokimligi zudlik bilan ta'mirdan chiqarib bermoqda. Mabodo Toshkentdan tekshiruvchilar kelib qolsa, bu ayol turmush tashvishlari va yetishmovchilik bois ikki qizi va o'zini bozorga soldi degan gap chiqmasligi uchun bu ishlar qilinmoqda, dedi suhbatdosh. Beshariq tuman hokimi o'rinbosarining homilasi tushirilgan o'smir qiz hovlisidagi ta'mirga bosh qosh bo'lgani aks etgan fotosuratlar ozodlikda mavjud. Ozodlik radiosi. Davlat va din. Bu yil 2 million musulmon haj ziyoratiga boradi. Tafsilotlar bilan Mehribon. 19 avgust kuni Saudiya Arabistonida bu yilgi haj mavsumi boshlandi. Bu yil 2 million musulmon haj safariga borish kutilmoqda.
Ziyoratchilar 5 kun mobaynida Ka'ba atrofini 7 marta aylanish, Arofat tog'ida choytonga tosh otish kabi amallarni bajaradilar. Saudiya Arabistoni har yili haj davomida xavfsizlikni ta'minlash uchun milliardlab dollar sarflaydi. Ayrim yillarda haj mavsumida ko'plab odam halok bo'lgan tartibsizliklar, yong'inlar va favqulodda hodisalar yuz beradi. Masalan, 2015-yilning 24-sentyabrida Makkada yuz bergan tiqilishda 2300dan ziyod eronlik ziyoratchi halok bo'lgan, natijada Tehron 2016-yildagi hajni boykot qilgan edi. Ushbu fojia ortidan Saudiya Arabistoni hukumati ayrim yo'llarni kengaytirdi. Natijada 2017-yilgi haj mavsumi jiddiy favqulodda hodisalarsiz yakunlandi. O'zbekistonda joriy yilgi haj safari sarf xarajatlari 38 million so'm qilib belgilandi. Bu o'tgan yilgidan 14 million so'mga ko'pdir. Vazirlar Mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mita bu o'sishni safar davomida hojilarga ko'rsatiladigan xizmatlarning eng yuqori darajada ekanligi hamda xorijiy valyutalarning erkin konvertatsiya qilinayotgani bilan izohladi. Ayni paytda qo'shni davlat hojilari safar uchun o'zbekistonliklardan taqriban 40% oz pul to'lamoqda. Joriy yildan boshlab o'zbekistonliklarga takror haj ziyoratiga borish ham taqiqlandi. Ziyoratchi so'nggi 5 yil ichida hajga bormagan bo'lishi lozim. Shuningdek, umraga borishni istovchilar ham so'nggi 2 yil ichida bu ziyoratni qilmagan bo'lishi shart qilib belgilandi. Islomiy hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirlari 1987-yilda imzolagan bitimga muvofiq har bir mamlakat hajga 1 million musulmon aholisidan 1000 tagacha ziyoratchi yuborishga haqlidir. Bu kvotaga amal qilinsa 32 milliondan ortiqroq aholisi bo'lgan O'zbekiston yiliga kamida 20 ming odamni hajga jo'natish haqqiga ega bo'ladi. Prezident Karimov davrida O'zbekiston bu imkoniyatdan foydalanmadi. Oqibatda hajga borish uchun yillarga cho'zilgan navbatlar paydo bo'ldi. Bu jarayonning korrupsiyalashganiga oid ko'plab shikoyatlar ham bor. Har yili o'zbekistonlik musulmonlarning haj va umra ziyoratlari Vazirlar Mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mitaning to'liq nazorati va tashkilotchiligi ostida amalga oshiriladi. O'tgan yili O'zbekistondan haj ziyoratiga boruvchilar soni qariyb 40% ga oshirilib, 7200 o'zbekistonlik hajga bordi. O'zbekiston musulmonlari idorasi bu miqdor yildan yilga oshirib borilishini bildirgan. Ozodlik eshittirishlarini Aziyasatda Toshkent vaqti bilan ertalabki 7dan 9gacha, kunduzgi 13dan 14gacha hamda kechki 17dan 22gacha tinglashingiz mumkin. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Tojikiston va O'zbekiston prezidentlari ikki mamlakatning hukumatlararo komissiyasiga Saris ko'li suvini ikki mamlakat ichimlik suv ehtiyojlari uchun foydalanish yo'llarini o'rganishga topshiriq berdi. Imomali Rahmonning O'zbekistonga davlat tashrifi chog'ida ekologik toza Saris ko'li suvi nafaqat O'zbekiston aholisi, balki butun mintaqa mamlakatlarini ichimlik suv bilan ta'minlashi mumkinligini aytgan edi. Xabar tafsiloti bilan Dushanbedan Mardon Muhammad. 17 avgust kuni Tojikiston prezidenti Imomali Rahmonning O'zbekistonga davlat tashrifi chog'ida imzolangan ikki davlat rahbarlarining qo'shma bayonotida Tojikiston g'arbidagi Saris ko'li suvidan foydalanishga e'tibor qaratildi. Ushbu bayonotda aytilishicha, Tojikiston va O'zbekiston davlat rahbarlari iqtisodiy va savdo hamkorligiga oid hukumatlararo qo'shma komissiyaga Saris ko'li toza ichimlik suvidan unumli foydalanish yo'llarini o'rganishni buyurgan. Imomali Rahmon 17 avgust kuni Toshkent shahrida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida Saris ko'lida 17 kubokilometr toza suv mavjudligi va bu miqdordagi suv mintaqa aholisini ko'p yillar davomida toza ichimlik suv bilan ta'minlash imkoniga ega ekanini aytdi. Tojikiston Favqulodda vaziyatlar qo'mitasining xabar berishicha, dastlabki kelishuvlar asosida kelgusi oy O'zbekistondan mutaxassislar hay'ati Saris ko'li muammosini o'rganish uchun Tojikistonga safar qiladi. Ushbu qo'mitaning Saris ko'li bo'yicha bo'limi rahbari Saodat Qadam Maskayevning 20 avgust kuni Ozodlikka aytishicha, mazkur hay'at Saris ko'lidagi vaziyat bilan tanishib, tojik hamkasblari bilan bu ko'ldagi ichimlik suvidan foydalanish yo'llarini muhokama qiladi. Saris ko'li 3300 metr balandlikda joylashgan. Suvni pastki mintaqalarga yetkazish uchun nasosga ehtiyoj yo'q. Ya'ni suv quvurlar vositasida bemalol pastlikka joylashgan mintaqalarga ketadi.
Sarez ko'li suvidan foydalanish uchun boshqa yo'llar ham mavjud, dedi Saodat Qadam Maskayev. Uning qo'shimcha qilishicha, masalan, Sarez ko'li oldida korxona qurib, suvni idishlarda O'zbekiston va mintaqadagi boshqa mamlakatlarga yetkazish mumkin. Oldin ham Tojikiston prezidenti Eron, Saudiya Arabistoni, Iordaniya va Birlashgan Arab Amirliklariga Sarez ko'lidagi ichimlik suvidan birgalikda foydalanishni taklif qilgandi. Hozircha bu mamlakatlardan birortasi Tojikiston taklifiga rasmiy javob qaytargani yo'q. Sarez suvidan mintaqa ehtiyoji uchun foydalanish masalasi muhokama bo'lar ekan, 2017 yil BMT o'z bayonotida kelajakda Markaziy Osiyo mamlakatlari suv taqchilligiga duch kelishari mumkinligi haqida ogohlantirgandi. Ushbu bayonotga ko'ra, 2025 yili mintaqada bir kishiga yiliga faqat 1.7 metr kub ichimlik suv to'g'ri keladi. Ozodlik radiosi xalqaro hayot. Afg'oniston hukumat vakillari mamlakat xavfsizlik kuchlari 20-avgustda Taliban harakati jangarilari bir necha soat oldin mamlakat shimolidagi Qunduz viloyatida garovga olgan 149 kishini ozod qilganini bildirdi. Tafsilotlar bilan Mehribon. Afg'oniston Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi o'rinbosari Nusrat Rahimi jangarilar garovga olingan 21 kishini 20-avgust kuni qo'yib yubormaganini aytdi. Ular Qurbon hayitini nishonlash uchun Kobul shahriga yo'lovchilarni olib ketayotgan avtobusda karvoniga pistirma uyushtirgani xabar qilinmoqda. Avtobuslar viloyatning Xonobod tumanidagi toliblar nazorat qilayotgan hududda to'xtatilgan. O'sha yerga tashlangan hukumat kuchlari ularni ozod qilish uchun Taliban jangarilari bilan jang qilgan. Rahimining aytishicha, qutqaruv amaliyoti vaqtida Talibanning kamida 7 jangarisi o'ldirilgan, ammo toliblar 21 nafar tutqunni noma'lum joyga ko'chirishga muvaffaq bo'lgan. Qunduz viloyati hokimining matbuot kotibi Ismatulla Murodi garovga olingan 149 nafar kishi, jumladan ayollar va bolalar qutqarilganini ma'lum qildi. Qunduz viloyati kengashi a'zosi Said Asadulloh garovga olingan kishilar orasida hukumat xavfsizlik qo'shinlari askarlari va politsiya xodimlari bo'lishi mumkinligini taxmin qildi. Uning gapini Taliban matbuot kotibi ham tasdiqladi. Ushbu noxush voqea prezident Ashraf G'ani Talibanga Qurbon hayiti vaqtida otashkesim taklifini bildirganiga qaramay sodir bo'ldi. Taliblar to'xtatgan 3 avtobus yo'lovchilari Tohir va Bandaxshon viloyatlarida ekani aytilmoqda. Ashraf G'ani 19-avgust kuni Talibanni shartli otashkesimga da'vat qilganida, uning taklifi bo'yicha otashkesim 20-avgust kuni boshlanishi va 3 oy davom etishi kerak edi. Amerika Qo'shma Shtatlari Taliban ham qatnashchi ko'zda tutilgan tashabbusni olqishladi. AQSh davlat kotibi Mike Pompeo tarqatgan bayonotda aytilishicha, iyun oyida ham 3 kunlik otashkesim tashabbusi bilan chiqilgandi. Ramazon hayitiga to'g'ri kelgan o'sha tashabbus afg'on xalqining majoriga barham berilishini qattiq istayotgandan dalolatdir. Yana bir otashkesim mamlakatni barqaror xavfsizlikka yaqinlashtirishiga umid qilyapmiz, deyiladi bayonotda. O'shanda Afg'oniston hukumati Taliban harakati Qunduz viloyatidagi bir harbiy bazani bosib olgandan so'ng otashkesim to'g'risida bayonot berganida. Viloyat hokimi Naqibulloh Foyiq Bolchoroq tumani 18-avgust kuni kechki yaqin toliblar qo'liga o'tganini aytdi. Bunga Taliban bilan og'ir janglar olib borgan hukumat askarlariga yordam yetib kelmagani sabab bo'lgan ekan. Kobul hukumati 2014 yili NATO qo'shinlarining aksariyati olib chiqib ketilgandan so'ng Taliban va boshqa jangarilar tashkilotlari bilan yakka o'zi kurashmoqda. Unga g'arb mamlakatlari ko'mak berib turibdi. 18-avgust kuni Taliban rahbari Mulla Haybatulloh Oxunzoda Afg'oniston istilosiga barham berish uchun Qo'shma Shtatlar bilan bevosita muzokara qilmoqchi ekani to'g'risida bayonot berdi. Ozodlikka tinglovchilardan kelayotgan eksklyuziv xabarlar. Qarshi shahri suv yo'qligiga odamlar bir-birini urib, talab, hafsi ishkal bo'ladi. Guvohlar hikoyasi. Bir xil bolalar tiyroq bo'lib qolgan, qo'rquvdan. Haliki ota-ona buni bilmaydi. Javobsiz shikoyatlar. Partiyaga tushgan qog'oz yuboranlarga amalda hech gap yo'q. Faollar kuzatuvi. Hokim pensionerlardan shularga moddiy yordam deb pul yig'ib olgan. Ziyolilar munosabati. Mirziyoyevning qilmoqchi bo'layotgan narsasi xalqda yuzlangan mo'tadil avtoritarizm haqida gapirdi. Kundalik ravishda ushbu to'lqinda yoxud ozodlik org sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi ozodlik sahifalarida.
Ozodlikni tinglayapsiz. O'zbekiston, mintaqa va jahon yangiliklarini Ozodlik bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.